Dostumning ko'ngliga bu yoqda qolibdi degandek ish olib qolmasa adash. Voy xotirjam bo'la adash, hargiz unday olmaydi. Yumshoq bosh, to'liq qolib qolibdi. Sana yaxshi niyat topdi. Qanday do'kon bo'lamdi-ku? Do'kon bo'ldiki, kuzan resmi baltuni ekan jamoasining do'kon yerda. Xudolar qolsa pulni kelmaganini sen to'liqla. Uzang mo ko'rdim, men aran shuni kuchi oldim adash. Men bu sening ko'ngling tushunmay adash, sening mening ko'nglim tushunmasa olmaydi. Hozir sen oldikenlab 60 ming pul o'tkazib bo'lding. Yana 40 ming pul tayyorlasang, bu g'o'ra tutiga g'o'ra chiqarganda bunda bo'shab ketsang bo'lmaydi. Hozir qayvalni sen bilsa, yana 2 ming pul tayyorlamsan, bu do'konni boshlig'i bo'lmaydi. Qog'ini qanday qilam deganimda. Qanday qilamda menda so'may uzang amalni qil. Adash sen bu qarg'in taryol qisqandek. Bu nima deganing? Seni ko'nglim yaqin deb oztilib pul tepvazim deganim xato bo'libdi deganimda. Voy og'ina xato tushunmag'ini. Biz qarg'in tabiat qistab deysa ya. Voy adash bo'l ko'nglimg'ini. Senda bo'lsin men sendan qarz so'madim yo yordam so'madim. Sen shevik olmaymisan men boshqadan topsam bo'lardi. Shunda adash xapamg'ini. Boshqalarni do'konga qapasam jon deb pul chiqardi. Men enimdan desmasam men boshqalar bilan imkonlasha olayimmi? Voy adash bu kichkina ishim chechilmisan qala. Nima ish chechilmaymi? Do'stimning ko'ngliga bu yoqda qolibdi degandek ish olib qolmasa adash. Voy xotirjam bo'la adash, hargiz unday olmaydi. Gapni uchiq deyishibdilar. Ko'ngliga quloq qolmasin. Mayli ziyon tortdi, mayli foydali oshxonada tanishaylik. Oshxonada cho'qim pul topa olamiz. Sen qilib boqmagan bilan men bu ishni ahli. Kuzim yetmagachga senargiz yiqilib o'tmayman. Hozir chekinsanmi o'lgirsa, pulini qaytarib qo'y. Men pulni topay. Adash chaqchaq qilmag'ini. Bu ish bu yerga yetgancha men chekindimsa. Noza pulni kimim tezroq tayyorla. Senga do'kondan pul qog'im yo'q. Do'kon ko'rsatib qalim az emas. Aql adash, men cho'qim pulni amal qilmay xotirjam bo'la. Men bak saqlab ketmayman. Xotirjam bo'l adash, men qaytib rayonda olsam, pul tikkan zamatlam sen bilan aloqa qilshay. Sana rahmat tilayman. Yumshoq bosh, to'liq qopqon. Sana yaxshi niyat topdi. İşlik qandaroq? Ishli yaxshi. Yaxshi? Ha. Mücbel gapni qilmay gapni uchiq demamsiz. Ishlar nedan nechcha, qachon boshlaysiz? Aniq bir gap qilmamsiz. Rost gap qilsam xotin qila, yana 40 ming kamlab qoldi. Endi amal yo'q. O'ydik pul bilan anamdek kelgan pul qisqangiz qilang, bo'lmasa pulni vaqtida qaytarib eling. Voy, ish bu yerga yetgancha qaytarib ol degan nimasimda. Bundan boshqa nima amal? Bu ish ishonchlikmi, yo'qmi? Ko'nglim bir shumliqni sezib turdi meni. Yo'q, gapni qilmay qala, pulning amalini qildi, pulning. Endi mendan umid kutmay qog'ini dadangizdan bitkazing. Bo'lmasa pulni vaqtida qaytarib eling.